Oldin apparat taqardim. Insonlar bilan muloqot qilgan paytimda lab harakatini o'qish bor edi. Labiga qarab o'qirdilar. Ikkita qulog'ingizni pardasini yamadik. Mana o'ng quloqni ham, chap quloqni yamadik. Mana o'zingiz отзыв ingizni ayting mana. Oldin apparat taqardim. Apparat taqishdan ham ko'proq keyin insonlar bilan muloqot qilgan paytimda insonlarni ko'proq labiga e'tibor qilgan holatda, ya'ni lab harakatini o'qish bor edi. Sekin gapirsam ham eshitib turaman. Hozir man gapiraman, qaytaraman. 55. 55. 88. 88. Вообще zo'rda, вообще zo'r. Mana odamlar menga oldimga kelishadi. Siz yoshsiz. Bu qila olaydimi, qila olmaydimi? Teshib qo'ysa, yana ham teshilib qolsa-chi degan ko'ngildan o'tdimi, yo'q? To'g'risini. Albatta o'tdi. Aynan Husniddin akaga kelguncha ham juda ko'p lor vrachlarga ko'ringanman, kuzatganman. Aynan bu kishiga kelganimdan keyin o'zimda ozgina bo'lsa ham ishonch bo'ldi. Mani rosa kuzatdilar. Kelib ko'rindi hamda keyin mana axiyri o'sha ikkita quloqni o'sha qilib tashladik. Ikkita pardasi butun.